Endi so'raydi o'g'lim. Eshitaylik ustoz. Sen aytdim, sen so'ra. 30 beramiz ustoz. 30 beramiz. 350 emas. Narmi odam endi o'zi bunisi. Nar ekan. Bering tog'a, chiroyli. Bo'lgan 50 ming. Beray, bir maza qilsin shu bo'ldi. Pastga bo'lmas. Bersangiz chiroy. Qaysini nechi pul qildingiz? Ha? Siz To'qqimi? 400 ming? 400 ming tiklangan model. Ey, gap yo'q. Kaptar chempion ekan. Mana 24 yanvar ha, ustopotcha. Yaxshi kelding ham ish qilib. Yaxshi. Moshina muzlab qolmabdimi? Yaxshi. Nechi pul mana mashinasi, ustopotcha? Oq 50 ming kam bor. 150 ming? 50 ming kam bor. Dollardami, so'mdami? So'mda. Ha, so'mda bo'lsa yaxshi. Narmi odam? Nar. Manuchi mana. Aka, nar 200 ming kam bor. 200 ming ekanmi? O'yini bormi ish qilib? Bilmadim, kechagina ushladi. Ha, tutuqmi? Manusichi? U ham tutuq. Boyagina pul? tutildi. Qancha? 40 ming kam bor. 40 ming. Mana bir jupcha. 400 ming kam bor, aka. 400 ming. O'yini bormi? Yo'q, vallarda yurganlar. Olarmi? Zo'r boqib qo'yibsiz-a. O, narigilar ham sizlardanmi? Ha? Ha, Nima aytyaptingiz? Xotincha. Ha, qora nechi pul? Qaysi? Mana qorasi. Qora 50 ming. Hakkami, nima bu? Uzoq. Yo'q, 50 ming. Mana qanchadan? Ular ham 50 mingdan. 50 mingdan. Ularning ham o'yini bormi? Ha, bor. Ustopotchalar, крутой telefon nomerlar nechi endi, aytingchi. 91lar. Ha. 345 Ha. 88 00. 0 0. 88 00. E, gap yo'q. Bozoringdan ham bersin. Ustopotcha, bu nechi pul? 250 ming. Narmi odami? Nar. E, gap yo'q. Zo'rlar bor ekan azizda o'zi ham. Ha, tutuqlar nechi pullar, hoji aka? Hamash tutuq emaslar. Mana ham zo'r ekan ha. 50 mingdan ekan. Bularchi, hoji aka? Bular 80 mingdan 150 minggacha ekan. Eng qimmat narmi odami?